Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Buxoro shahridan, 5 mikrorayondan mana shunaqa chiroyli domdan, Orbitadan срочно ga 2 xonali kvartira sotilyapti. 5 qavatdan, 48 kvadrat. Katta yo'lga qaragan прямо domimiz, yon atrof lokatsiyasi har taraflama qulay bo'lgan domimiz. Videomizni oxirigacha ko'rib o'ting. Video oxirida narx navosi, qolgan ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Biz bilan birga qoling. Kiraverishda kvartiramiz ko'rinishi. Mana bu ko'rib turgan прихожий ni shkaflari qoladi. Koridor qismida biza koridor qismidan to'g'riga asosiy xonasi, katta xonasi. Uyimiz balandligi 3,10, потолок gipsokarton qilingan, фоловый remontdan chiqqan, oyoq taglari to'liq шпунтованный pol, batareya qo'yilgan, ko'rib turibsizlar, isitish batareyasi, gilamni to'shab borilgan. Mana bu yoqda esa oshxona qismi. Mana bu ko'rib turgan muzlatkichlari, кухня mebel garniturasi, вытяжка gaz plitalari qoladi, уголок mebel divanlargacha qoladi, ободок kafel qilib borilgan. Tayyor kirib yashaladigan kvartiramiz. Mana bu yoqda esa санузел qismi, eshiklari под заказ MDF eshiklardan, Aristonlar 80 talik, to'liq plastik qilib chiqilgan, devor atrof oyoq taglari kafel qilib borilgan, unitaz va раковина akkurat holda saqlangan, suvni bosimini yetkazib beradigan shimga moslamasi o'rnatilgan. Bu yoqda esa ikkinchi xonasi, ya'ni yotoqxona qismi, xonasi ham kattagina bu xonasi. Фоновый remontdan chiqqan bu xonamiz ham. Mana shu ikki xona, 5 qavatda joylashgan kvartiramiz. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil: Buxoro shahar, 5 mikrorayon, Orbita. Narxi 27 000 dollar, ya'ni ozroq summada kelishiladi. Olti qavatli yangi g'ishtli domning 5 qavati bu kvartiramiz. Ikkilamchi kreditiga ham beriladi. Срочно sotilyapti. E'tiboringiz uchun rahmat.